Dada! Dadam qani? Dada! Akbarov, qaysi kamerada? 21-da. Dadajon? Dada! Dada, nima bo'ldi o'zi? Kamerani oching. Bu meni dadam bo'ladilar. Так, отставить. Akbarov, sizni yuqoriga chaqirishyapti. Shoshilinch ekan. Ada, kim? Ayting. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Buni ko'pam ayta olmayman. Dada, sizni yaxshi bilaman. Ko'z yoshimni ko'rsata olmayman. Kuchsizlikka yo'ymang otam. Ko'ngli bo'sh deb qo'ymang otam. Qalbimdagi mehrimga so'z bersam hech ham chiday olmayman. Bu qorlari osmonim, salomati omonim adajonim. Otajon. Sizda shikoyat yo'q. Lekin tizim o'zingiz yaxshi bilasiz. Yuzaga kelgan vaziyatni inobatga olmasak bo'lmaydi. Albatta o'rtoq boshliq, men hammasini tushunaman. Siz haq bo'lmaysiz. Hali hayot oldinda. Otajonimni. Meni ham akam qamalganida ishdan bo'shatishgan. Karyeramni endi parvozda sindirishdi. Ishdan ham, hayotdan ham ko'nglim sovib ketgan o'rtoq. Bolalikdan qahramonimsiz, qirolimsiz, podshohimsiz. Bir nigohi yetar bo'lgan ustozim ham muallimsiz. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Buni ko'pam ayta olmayman. Qalbimdagi mehrimga so'z bersam hech ham chiday olmayman. Bu qorlari osmonim, salomati omonim adajonim. Otajon. Bu qorlari osmonim, salomati omonim adajonim. Otajon. Dadajonim. Otajonim. Dadajonim. Otajonim. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Buni hech ham ayta olmayman. Diqqat, hukm. Nima sababdan bir jinoyat uchun butun bir avlod javob berish kerak? Otasining qilmishi uchun nega farzandlari yoki aka uchun uka javob berishi kerak? Bu to'g'rimi? Men o'ylayman, mutlaqo noto'g'ri. Bu mening prezidentim.